O, afsona! Marcelo! Bunaqasi kamdan kam keladi, do'stlar. Unga menimcha boshqa klubning muxlislari ham shundoq soat 1da bo'lsa ham o'rinlaridan turib qarsak chalib qo'yishsa bo'laveradi. Maestro. Maestro. Futbol faoliyatini yakunladi va tabiiyki kim bilan xayrlashib ketish kerak? Kim bilan xayrlashib ketish kerak? Santiago Bernabeu bilan xayrlashib ketish kerak. O'g'li ham o'ynaydi. Ikki maestro. O'yindan oldin boshqacha bir tadbir amalga oshirishdi. Bu ta'sir qiladi baribir futbolchilarga. Real Madrid muxlislari har kim ketdi endi ketadigan joyiga, hozir mana bu kadrlar.